Saf, suday toza va sevgi daryosi. Bu kimlarga xos xususiyatlar? Albatta qisqichbaqabuchlariga. Assalomu alaykum sevimli qisqichbaqabuchlarim. Men Mila Davletova va bu sizning 2021-yil fevral oyi uchun munajjimlar bashoratingiz. Oylik horoskoplaringizni va har xil g'aroyib videolarimni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimga obuna bo'lib qo'ying. Klass bosishni unutmang. Aziz dostlarım, avvalambor videolarımını ascendent burcingiz boyunca ko'ring. Agar ascendentingizni bilmasangiz, mening natal karta va ascendent haqidagi videomni ko'rib bilib oling. Ascendent burcu boyunca horoskoplar to'g'riroq bo'ladi. Agar uni bilmasangiz, unda quyosh burcingiz boyunca ko'ravering, chunki ular bir-birlarini to'ldirishadi. Aytgancha ko'pchilik buni so'rayapti. Ascendentimni bilib bering, astrologik maslahat bering deyishadi. Siz uchun hozircha maqbul narxda astrokonsultatsiya xizmatini berishni boshladim. Bu haqda kanal haqida degan joyda barcha ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Endi prognozimizni davom etsak. Sevimli qisqichbaqabuchlarim, fevral oyida sizni nimalar kutmoqda bir ko'rib chiqaylik, marhamat. Fevral oyimiz 6 planetaning bir burchida yig'ilishi bilan kirib keladi. 10 planetadan 6-tasi Qovg'a burjida to'planishadi. Quyosh va oy yog'dular hisoblansa-da, astrologiyada biz ularni planeta deb ataymiz. Bu siz uchun 8-chi uy bo'ladi va sizning diqqatingizni ushbu sektorga qaratishadi. Venera, Merkuriy, Quyosh, oy, Yupiter va Saturnning stelliumi bo'ladi. Bu kreditlar, qarzlar, turmush o'rtog'ingizning pullari, davlat tomonidan beriladigan pullar va sevgi munosabatlaridir. Shunday ekan, sizning diqqatingizni kuchli darajada ushbu mavzularga qaratishga majbur qilishadi. Demak, 30 yanvar kuni Merkuriy retrograd holatga o'tadi va 21 fevralgacha orqaga harakatlanadi. Ushbu muddat oralig'ida yangi ishlarni boshlamang, faqat oldin boshlab qo'ygan ishlaringiz bilan shug'ullaning. Merkuriy sizning 8 sektoringizda kreditlar, qarzlar, turmush o'rtog'ingizning pullari, davlat tomonidan beriladigan pullar va sevgi munosabatlari uyida to'xtab orqaga harakatlanadi. Bunda ushbu mavzular bo'yicha rejalar o'zgarishi, to'xtab qolishi mumkin yoki umuman keyinga qoldirishlari mumkin. Stipendiyalar, alimentlar, turmush o'rtog'ingizning pullari, kredit berilishi yoki sevgi munosabatlari kechiktirilishi to'xtab qolishi mumkin. Balki qo'shimcha hujjatlarni talab qilishadi sizdan, lekin sizga eski qarzlarini qaytarishlari mumkin. Shuning uchun ushbu davrda qolib ketgan ishlarni tugallash mumkin yoki ishlarni qaytadan ko'rib chiqish, takrorlash yoki o'zgartirish kerak bo'ladi. Ko'p xatoliklar bo'ladi. Albatta, hujjatlarni tekshiring, qisqichbaqalarim. Bunda masalan, remont bilan shug'ullaning, imtihonlarni qayta topshirish mumkin, shartnomani qayta o'zgartirish va savdolashish uchun yaxshi payt. Lekin yangi ishga kirishmoqchi bo'lsangiz, men sizga martgacha qoldirishingizni tavsiya qilaman. Lekin kreditlarni yopish, qarzlardan qutulish uchun yaxshi payt bo'ladi. Demak, Merkuriy retrogradligida 3 hafta mobaynida umuman hech qanday muhim hujjatlarni imzolamang, qimmatbaho xaridlar qilmang, operatsiyalar qilmang. Lekin agar shoshilinch bo'lsa, majbur qildirish mumkin. Ayniqsa plastik operatsiyalarni qildirmang. Yaxshisi mart oyiga qoldirgan ma'qul. Texnika jihozlarini, kompyuter, telefon, elektronik uy jihozlarini sotib olmang yoki cheklarini saqlab qo'ying. Chunki keyin pushaymon bo'lishingiz mumkin va uni qaytarib topshirishingiz yoki o'zgartirishingiz mumkin bo'lsin. 2 fevral kuni Venera ham 8 uyingizga kiradi. Venera doim sevgini, go'zallikni, pullarni va yoqimli xabarlarni olib keladi. Shunday ekan, Venera pullar sektoriga kirganda sizga daromad va mablag'lar keladi. Balki turmush o'rtog'ingizga daromadlar keladi. Chunki 8 uy bo'yicha o'zingiz ishlab topgan pullar emas, o'zgalardan keladigan pullar bo'ladi. Demak, sizning daromadingiz ortadi, yaxshi xabarlar keladi. Davlat tomonidan yordam, kredit, stipendiya yoki alimentlar keladi. Balki sizga qimmatbaho sovg'a berishadi. Shuningdek, 8 uy sevgi munosabatlarini bildiradi. Sevgi munosabatlarida hayajon va romantika bo'ladi. Lekin agar bu yangi tanishuv bo'lsa, uzoq davom etmasligi mumkin. Chunki Merkuriy retrograd holatda turibdi. Ehtimol, oldingi sevgi munosabatlaringiz tiklanishi mumkin. Urushgan bo'lsangiz, balki yana uchrashasiz, yarashasiz va sizning yaqin sevgi munosabatingiz bo'lishi mumkin. 10, 11, 12 fevral kunlari Venera Yupiter bilan 8 uyingizda birlashadi. Bular juda ham ajoyib kunlar bo'ladi, chunki Venera kichik baxt bo'lsa, Yupiter katta baxtdir. Ular sizga o'z sovg'alarini berishadi. Ushbu kunlari yaxshi niyatlaringizni qiling, ular amalga oshishi mumkin. Bu kamdan-kam sodir bo'ladigan hodisa.
Bunda balki siz homilador bo'lasiz. Masalan, ko'pdan beri kutayotgandingiz va endi kutilmaganda farzand ko'rish xabari keladi. Shuningdek, 8-chi uy yomon odatlarni ham bildiradi va bu yerda 6-ta planeta turganida bunga e'tiboringizni qarating. Ushbu davr yomon odatlardan, ichish, chekishdan qutulish uchun yaxshi davr bo'ladi. Balki siz shakarga yoki bir insonga bog'lanib qolgansiz. Mana shunday psixologik moyilliklaringizni qayta ko'rib chiqishingiz uchun yaxshi payt bo'ladi. Balki qo'rquvlaringiz bor yoki bolalikdan qolgan bir travmangiz bor va siz uni balki unutgandirsiz. Ushbu davrda ushbu qo'rquvlaringiz ustida ishlang, ulardan qutuling. Psixologga yoki astrologga murojaat qiling va o'sha travmalarni davolang. Ehtimol siz yaqin bir insoningizni uchratasiz va o'sha tuyg'ulardan qutulasiz, bilmayman. Xullas, fevral oyi sizni o'z psixologiyangizga e'tibor qaratishi mumkin. Balki shunchaki sizga katta pul yoki hadiyalar kelishi mumkin. Venera va Yupiter katta omadni ham olib keladi. 11 fevral kuni yana ushbu 8-chi uyingizda yangi oy chiqadi. Quyosh va oy birlashadi va yangi oy yangi energiya tug'iladi. Yangiliklar, boshlang'ichlar bo'ladi. Bunda sizga biror g'oyalar keladi. Moliyaviy rivojlanishning boshlanishi bo'lishi mumkin. Yana kredit mavzusi bo'lishi mumkin. Masalan, kredit olasiz va endi har oy sizning to'lovlaringiz bo'ladi yoki aksincha yangi ishga kirasiz va har oy sizga maosh kelishni boshlaydi. Masalan, bankka ishga kirasiz yoki bank sohasida o'qishga kirasiz, kim bilsin. Balki biror bitimni imzolaysiz va pullar keladi. Shaxsiy biznesingizdan mablag'lar keladi. Kimdir puldan yordam beradi. Masalan, turmush o'rtog'ingizning ota-onasi yordam beradi. Balki turmush o'rtog'ingiz boshqa ishga chiqdi va endi ko'proq maosh olishni boshlaydi. Xullas, sizning moliyaviy ahvolingizda vaziyat oydinlashadi yoki yangi sevgi munosabatlari paydo bo'lishi ham mumkin. 17 fevral kuni Saturn va Uran bir-biriga 90 gradus burchakda turishadi. Bu qiyin holatni bildiradi. Saturn bu to'siqlar va cheklovlar, qonunlar degani. Bunda ushbu to'siqlarni yengishingiz uchun bor kuchingiz bilan kurashishingizga to'g'ri keladi. Oldingizga biror to'siq chiqsa, nimadir o'xshamay qolsa, demak, bu mening taqdirimda yozilgan ekan deb qo'l qovushtirib o'tirmang. Agar sizning aniq maqsadingiz bo'lsa, sizga bitta darvoza yopilgan bo'lsa ham, hali 9-ta darvoza bo'lishi mumkin. Harakat qiling, urinishdan to'xtamang. O'shanda siz albatta niyatingizga yetasiz. Uran sizning 11-chi uyingizda turibdi. 11-chi uy natijalar, do'stlar, internet, ijtimoiy tarmoqlar, astrologiya sektoridir. Shuningdek, kelajak bilan bog'liq rejalaringizdir. Agar sizning biror rejangiz bo'lsa, mablag'laringizga to'g'ri kelmasligi mumkin. Balki biror natijani kutyapsiz, ammo to'siq chiqadi. Do'stlaringizga umuman qarz bermaslikni tavsiya etaman. Pulingizni ham, do'stingizni ham yo'qotasiz. Chunki do'stingiz orqali bu yil 3 marta qiyin holatlarga duch kelishingiz mumkin. Internetda pul borasida xatarli kun bo'lishi mumkin. Masalan, kriptovalyuta bilan shug'ullanuvchilar buni e'tiborga oling. Va bu yil bo'yi 3 marta takrorlanadi. 17 fevral kuni, 14 iyun kuni va 3 marta 24 dekabr kuni ushbu masalangiz takrorlanadi. Saturn davlatni timsol etadi. Balki biror qonun chiqadi va siz unga mos shaklda davom etishingiz kerak bo'ladi. Shu sababli ushbu kunlarni kuzating, nimalar bo'larkin, chunki ular yana takrorlanadi. Bu balki aynan sizda emas, butun dunyo bilan bog'liq holat bo'lishi ham mumkin. Masalan, dunyoda nimadir o'zgaradi va insonlar bunga qarshi chiqadi. Biror to'polon yoki isyonkorlik bo'lishi mumkin. Saturn cheklab qo'yadi, tinglashga majbur qiladi. Uran esa erkinlikni va qutulishni istaydi, bo'ysunmaydi. Saturn sizning 8-chi uyingizda turibdi. Balki siz kreditmi, alimentmi, stipendiyami olishga harakat qilasiz yoki soliqlar bilan bog'liq mavzu bo'ladi, ehtimol kriptovalyuta mavzusi. Shularda ba'zi qiyinchiliklar bo'lishi mumkin. Xullas, kimdir sizga qarshi chiqadi, to'siq bo'ladi. Sizga imkon beriladi va siz o'zingizga ishonmasdan fursatni qo'ldan boy berishingiz ham mumkin. 19 fevral kuni quyosh sizning 9-chi uyingizga, chet el sayohatlar, oliy ta'lim, yuridik hujjatlar, sud masalalari sektoriga kiradi va biror vaziyatni oydinlashtiradi, yangiliklarni olib keladi. Bunda siz ta'lim berishni boshlaysiz yoki o'zingiz o'qishga kirishni istaysiz. Davlat idoralariga murojaat qilsangiz bo'ladi. Masalan, sud idorasiga viza, propiska bo'yicha yoki o'qishga hujjat topshirishingiz mumkin. Balki sizni suhbatga chaqirishadi, balki sudga chaqirishadi. Quyosh
sizni yoritishi mumkin. Agar blogger bo'lmoqchi bo'lsangiz, o'zingizni namoyish etishingiz va mashhur bo'lishingiz mumkin. Reklama uchun yaxshi payt bo'ladi. 21-fevral kuni va nihoyat Merkuriy to'g'ri harakatiga o'tadi va barcha cheklovlar, kechikishlar va xatolar to'xtaydi. Barcha xaridlar va muhim hujjatlar bilan bog'liq cheklovchi muddat endi tugaydi. Operatsiyalarni ham rejalashtirsangiz bo'ladi, lekin yaxshisi mart oyiga qoldirganingiz ma'qul, ehtiyot shart. Neptun planetasi sizga juda zo'r yordam beradi. Neptun bu san'at, ijod, kino, fotografiya, musiqa, rasm chizish bilan bog'liq planeta va agar siz shular bilan shug'ullansangiz, sizga katta muvaffaqiyatni olib kelishi mumkin. Siz mashhur bo'lishingiz mumkin. Bunda sizga ilhom keladi, san'at, ijodingiz jo'shadi. Lekin xayolparastlikka berilmang. Kimnidir sevib qolib, keyin aldanib qolmang. Chunki Neptun sevgini ham berishi mumkin. Agar sizning assendentingiz 19-20 gradus qisqichbaqa burji bo'lsa yoki tug'ilgan kuningiz 12-13 iyulda bo'lsa, sizga kuchli ta'sir qiladi. Pluton eng kuchli planeta sizning 7-chi uyingizda turibdi va yana 3 yil shu yerda turadi. Bu turmush o'rtoq, turmush va hamkorlik munosabatlari sektori. Pluton qayerda tursa, o'sha sektorni yiqib, yoqib, yangidan qurish ham mumkin. Lekin u kimlarga kuchli bosim beradi? Agar sizning assendentingiz 25-26 gradus qisqichbaqa burji bo'lsa yoki tug'ilgan kuningiz 18-19 iyulda bo'lsa, sizga kuchli bosim beradi. Bunda ehtiyot bo'ling. Sizning turmush o'rtog'ingiz yoki biror davlat idorasi yoki hamkoringiz sizga kuchini ko'rsatishi mumkin. 26-fevral kuni Venera sizning 9-chi uyingizga, chet el sayohatlar, oliy ta'lim, yuridik hujjatlar, sud masalalari sektoriga o'tadi. Venera doim sevgini, go'zallikni, pullarni va yoqimli xabarlarni olib keladi. Bunda chet ellik inson bilan tanishuv bo'lishi mumkin, balki internetda kim bilandir tanishasiz, balki chet tilini o'rganishni boshlaysiz. Ish bo'yicha chet ellik klientlar paydo bo'ladi va ular bilan foydali bitimlar tuzishingiz mumkin, yoki chet eldan pullar yoki sovg'a kelishi mumkin. Shuningdek, siz ta'lim berishni yoki ta'lim olishni boshlashingiz mumkin. Imtihonlarni yaxshi topshirasiz, viza yoki propiskangiz chiqadi yoki chet el bilan bog'liq suhbat bo'ladi. Bunda yuridik masalalaringiz albatta ijobiy hal bo'ladi, chunki Venera bo'yicha yoqimli xabarlar bo'ladi. Shuningdek, diniy joylarga borishingiz va imoningizni mustahkamlashingiz mumkin. 27-fevral kuni sizning 3-chi uyingizda ta'lim, muloqotlar, aloqalar, qisqa sayohatlar, opa-singil, aka-ukalar, qarindoshlar, texnika va transport sektorida to'lanoy yuzaga keladi va shular bilan bog'liq bo'lgan vaziyat oydinlashadi, kulminatsiya bo'ladi yoki oxirgi nuqta qo'yiladi. Bu suhbatlar va muloqotlar sektori bo'lganligi uchun sizda yangi tanishuvlar, yangi aloqalar, yangi kasb malakalar yoki yangi dokumentlarning mavzulari bo'lishi mumkin. Balki siz o'qishni tugatasiz va sertifikat yoki litsenziya olasiz. Ehtimol siz ko'chishga qaror qilasiz va sizning muloqot doirangiz o'zgaradi. O'qishingizni o'zgartirasiz yoki biror kurslarga qatnashasiz. Texnika bilan bog'liq mavzular bo'ladi, masalan, siz haydovchilik guvohnomasi olasiz yoki avtomobil oldi-sotdi masalasini hal qilasiz. Oyning oxirida qisqa sayohatlaringiz ham bo'lishi mumkin. Shuningdek, siz endi ko'proq vaqtingizni internetda o'tkazasiz yoki bloger bo'lishga qaror qilasiz. Balki yangi telefon, kompyuter yoki boshqa texnik uskuna sotib olasiz. Ehtimol qo'shningiz ko'chib ketadi, balki qarindoshlar, opa-singling yoki aka-ukalaringiz haqida biror yangiliklar bo'ladi. Mehmonga kelishadi yoki siz ularnikiga borasiz. Mana shunday fevral bo'lishi kutilmoqda, aziz qisqichbaqa burchlarim. Boshqalarni tinglashni ham o'rganing. Ular sizni yaxshi ko'rishlarini anglang va o'zingiz ham boshqalardan mehringizni ayamang. O'z sevgingizni bildiring. Siz sevgi bulog'isiz. Sizda sevgi, muhabbat juda ko'p va buni boshqalarga berishingiz kerak. Yaqinlaringizni va farzandlaringizni albatta quchoqlang. Bundan o'zingiz ham pozitiv energiya olasiz. Men sizni yaxshi ko'raman. Sizga doim salomatlik va muvaffaqiyat yor bo'lsin. Ko'rishguncha.